e'tibor berib bizning bundan oldingi darsimizda ko'rgan bo'lsalaring va shuni yodda tuting an jianta grammatikalari fe'l va sifatlarga qo'shilsa fe'llardan oldin kelsa jimod hada grammatikasi esa men yoza olmayman demoqchi bo'lsangiz bo'lib ketadi va shu esingizda qolsin koreys tilida murakkab fe'llar mavjud ya'ni murakkab fe'llar nima desangiz irada ishlamoq mana shundaylar siz o'qimoqchi bo'lgan joy uyingizdan juda ham uzoqda ish juda ham qiyin va siz u yerda ishlay olmaysiz nima bo'lganda ham o'rganishda davom etamiz